Ikkinchi qo'l, ya'ni ishlatilgan iPhone sotib olayotganda hammani qiziqtiradigan savollar bor. Ya'ni telefon ochilmaganmi, batareyasi qanday holatda va albatta ekrani almashmaganmi degan qo'rquv hammamizda bo'ladi. Olganingizdan keyin qandaydir muammo chiqadigan bo'lsa, boshingiz 100% og'riydi. Mana shu muammolarni umuman bo'lmasligi uchun biz MacBro Verify tizimini yo'lga qo'yganmiz. Keling, bugun biz bu telefonlar qanday tekshiruvdan o'tadi va qanday qilib sizning qo'lingizga ideal holatda kelishini ko'rib chiqamiz. Qani ketdik. Bizning qo'limizga telefon tushgandan keyin sotuvchilarimiz uni darhol sotuvga qo'yishmaydi. Birinchi navbatda uni tashqi ko'rinishi, ekrani va albatta akkumulyator holatlari tekshiriladi. Lekin eng muhimi bu uning hujjatlari. Mutaxassislarimiz telefonning zavod raqamlarini Apple'ning rasmiy saytidan tekshirib ko'rishadi. Telefon o'g'irlangan emasmi, qora ro'yxatda turmayaptimi, unga chet el operatorlar tomonidan qulf qo'yilmaganmi va eng asosiysi telefon qaysidir kompaniya nomiga bloklanmaganmi? Hammasi aniqlanadi. Bunga qo'shimcha ravishda UZMA statusi ham 100% tekshiriladi, ya'ni qonuniy tomondan telefon top-toza bo'lishi shart. Mana endi eng qiziq joyga keldik. Ichki qismlarni tekshirish. Telefon maxsus professional uskunalarga ulanadi va ichidagi platasining ishlashi, dasturlari, POSi to'liq tekshiriladi. Keyingi navbat ekranga. Sensor ekranning hamma joyida bir xil ishlayaptimi, bosilmay qoladigan joylari yo'qmi, ranglari to'g'ri ko'rsatyaptimi, hammasi test qilinadi. Batareya masalasi esa bizda juda qattiq tekshiriladi. Batareyaning nafaqat foizi, balki u quvvatni qanchalik yaxshi ushlab tura olishi va zaryad oladigan joyi tekshiriladi. Undan keyin Face ID yoki Touch ID, ya'ni telefonni ochadigan datchiklari, NFC to'lov tizimi, Wi-Fi, Bluetooth, GPS va hattoki eSIM funksiyasigacha birma-bir yoqib ko'riladi. Xullas, telefonda ishlamaydigan birorta SIM yoki detal qolib ketishi imkonsizdir. Telefonimiz yana ikkita jiddiy tekshiruvdan o'tadi, ya'ni ovoz va kamera qismi. Kamera qismiga keladigan bo'lsak, mutaxassislarimiz uni yaqinlashtirib, uzoqlashtirib va albatta hamma kamera o'zini funksiyasini bajaryaptimi yoki yo'qmi, bularni hammasini tekshirishadi. Keyin esa mutaxassislarimiz telefonga SIM kart o'rnatib, uni aloqa tizimi yaxshi ishlayaptimi, sizning ovozingiz yoki qo'ng'iroq qilingan odamning ovozi yaxshi ishlayaptimi, bularning barchasi tekshiruv davomida aniqlanadi. Bunday mayda detallargacha biz o'zimiz tekshiramiz va telefonni ideal holatga keltirishga harakat qilamiz. Mana shu 50 ta bosqichli tekshiruvdan keyin telefoningizga MacBro Verified belgisi beriladi. Ya'ni siz do'konimizga kelganingizda qandaydir shubhali telefon emas, balki tekshiruvlardan o'tgan va kafolatli va albatta sug'urtasi bor telefonni sotib olasiz. Agar siz ham xotirjam bo'lib tekshirilgan iPhone sotib olmoqchi bo'lsangiz, MacBro do'konlariga tashrif buyuring. Agar rolikimiz yoqqan bo'lsa, like bosing va kommentariyada o'z izohlaringizni qoldiring. MacBroda ko'rishguncha xayr.